Xabaringiz bor, shu kunlarda mamlakatimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi vohamizda ham "Talaba yugur", "O'quvchi yugur" hamda "Ecosave Aral" yugurish marafonlari o'tkazilmoqda. Termiz shahrida o'tkazilgan xuddi shunday sport tadbiri xususida muxbirimiz xabar beradi. Mamlakatimiz bo'ylab ommaviy yugurish marafoni bosqichma-bosqich ravishda tashkillashtirilmoqda. Termiz shahrida ham mazkur sport musobaqasi ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilib, unda 4000 nafardan ortiq sportsevar fuqarolar o'zlarining jismoniy faolliklarini namoyish etishdi. Sog'lomlashtirish tadbirida talabalar, o'quvchilar hamda sportsevar yoshlar o'zlarining jismoniy mahoratlarini sinovdan o'tkazdilar. Ta'kidlash joizki, keyingi yillarda mamlakatimizda jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish, aholi, ayniqsa yoshlar orasida ommaviyligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mazkur musobaqa ham ana shu jihatdan ahamiyatli bo'ldi. Unda so'zga chiqqanlar bellashuvning maqsadi, o'tkazish tartibi, yaratilgan sharoitlar haqida batafsil ma'lumot berdilar. Umuman olganda, ommaviy yugurish marafoni bayramona ruhda tashkillashtirildi. Shaharning markaziy ko'chalari bo'ylab uyushtirilgan bellashuvda "Talaba yugur", "O'quvchi yugur" hamda aholining keng qatlami orasida "Ecosave Aral 2025" kabi ommaviy yugurish musobaqalari tashkil etilib, xalqimizning sportga bo'lgan qiziqishlari yana bir bor ortdi. Surxondaryo viloyati sport boshqarmasi, O'zbekiston Yengil atletika federatsiyasi, huquq tartibot idoralari, oliy o'quv yurtlari va bir qator hamkorlar ishtirokida o'tkazilgan yugurish bellashuvi chin ma'noda yugurishga qiziquvchilar uchun katta imkoniyatlar berdi. Hozirda yengil atletika sport turi bo'yicha shug'ullanaman va Termiz davlat pedagogika universitetining birinchi kurs talabasiman. Yengil atletika sport turi bilan shug'ullanganligim tufayli marafonlarda ishtirok etaman va boshqa musobaqalarda ham yaxshi ishtirok etaman. Bundan tashqari, bizda hozirgi kunda ko'plab musobaqalar, ya'ni respublikada, boshqa joylarda, boshqa chet davlatlarda musobaqalar va marafonlar bo'lib o'tmoqda. Bularning hammasida esa ishtirok etishga harakat qilaman va oliy o'rinlarni olaman. Bugungi musobaqada harakat qildim, aqlimni ishlatdim va birinchi o'rinni egalladim. Barcha ishtirokchilar 3 kilometr masofani epchillik va chaqqonlik bilan bosib o'tib, finishga yetib keldilar. Hakamlar hay'ati ularning harakatlarini munosib baholab bordilar. Mazkur musobaqada bir qator yo'nalishlar bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Bellashuv yakunida musobaqa peshqadamlari tantanali ravishda taqdirlandilar va ularga diplom, medal hamda esdalik sovg'alar topshirildi.